что же вы, ребята, упустили? Коммунизм колхоза раисига. СССР Фаллар Академиясы ва СССР Мудофа Вазирлиги шуны маълум қилдики. Сизни колхозингизга алфавитда 74-55 галактикасидан сайёраи номаълум одам учиб келиши мумкин. Шу пайт оша тарилка деган нарса йўлни бўйига тўхтаб, уни ичидан бир аёл киши кўринди. Оша аёл киши кейин менга қараб, қана келин Жуманазар деб қолини чўзди. Шу пайт оёғим ҳам ишлаб кетди. Assalomu alaykum aziz do'stlar, Imkon TV kanaliga xush kelibsiz. Agar kanalga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar. Ko'pdan beri video ola olmadim, mana 10 kun bo'pti. Buni sababini sizlarga tushuntirib beraman. Bir kun desanglar, somovordan chiqib, choyxonadan chiqib, mashinada kelyapsam, birdaniga hamma yorug' bo'lib ketdi. Mashinani to'xtatdim. Tarelga tushib o'zga sayyoralar ikkitasi. Bittasi ayol kishi ekan, bittasi erkak kishi ekan oldimga kelib, "Shoq, seni olib ketmasak bo'lmaydi o'zga sayyoraga. Sen keraksan bizga" dedi. "Yo'q, yo'q, meni olib ketmanglar" dedim. "Men shu yerda kerakman, men video olishim kerak, imkonchilik kanalida ishlarim ko'p" desam, ulashmasdan olib ketib qolishdi. Mana zo'r qaytib kelib oldim. Ularni hammasi hazil albatta, lekin Namanganlik Jumanazar degan otaxon rostdan borib ketdi o'zga sayyoraga. Yaxshi kellar, shu Jumanazar akamiz bilan bo'lgan intervyuda sizlar ko'ringlar, marhamat. Dunyoda mo'jizalar ko'p. Bular jumlasidan ko'z ko'rib quloq eshitmagan yana bir mo'jiza. O'zimizdan o'zga olamga sayohat qilgan otaxon. Biz bugun ular bilan suhbat qilamiz. Assalomu alaykum. Siz bizga aytingiz bo'yicha siz o'zga olamga borib kelgansiz. Bu ikkinchi marotaba tashrifingiz bo'lgan. Albatta. Xo'sh, bu tashrif qanday sodir bo'ldi? Birinchi 90-yilda 28 martda bo'lgan bo'lsa, bunisi 18-yil 25 mayda tashrif. Samarqandga ketayotirib, Samarqandni Jonboy tumanida tushdimda, orqamdan o'sha kuzatib kelayotgan charlikopcha xodimlari men taksidan tushganimdan keyin o'zini katta projektorlarini yoqib meni to'xtatdi. Shu payt men ularga qarab tilim ham kelmay qoldi, oyog'im ham ishlamay qoldi. Shu payt insonga boshqa insonlarga ko'rinmayapti. Butun mashinalar, odamlar o'tib boryapti. Shu payt o'sha tarilka degan narsa yo'lni bo'yiga to'xtab, uni ichidan bir ayol kishi ko'rindi. O'sha ayol kishi keyin menga qarab, "Qani, keling Jumanazar" deb qo'lini cho'zdi. Shu payt oyog'im ham ishlab ketdi. Tilim ham ishlab ketdi. Shuni oldiga yetib borganimni bilmay qoldim. Shu payt qo'lini uzatdi, lekin uni nimasi tarilkasi yerga 30-40 sm yerga tegmay turibdi. Keyin men o'sha stupinga chiqadigan oyog'imni qo'yib chiqdim. Ichiga kirsam, ikki erkak bor ekan. Jami 3 kishi ekan. Men ular bilan quchoqlashib ko'rishdi. So'ng bitta o'tiradigan nimani ko'rsatdi, o'sha yerga o'tirdim. Uchalasi bir narroqqa borib o'zlarini tilida qandaydir men tushunmadim. 5 mincha gaplashgandan keyin meni oldiga keldi. "Aka, sizni biz butunlay olib ketamiz. Siz nima deysiz?" dedi. "Yo'q, men o'tgan safar ham butunlay bormaganman. Agar bu safar ham agar olib ketadigan bo'lsalar, olib borib ko'rsatasiz, yana qaytarib tushirib qo'yasiz o'zim vataningga" deganimdan keyin, "Xo'p, mayli, ixtiyor sizda" dedim.
Şu bilen, beni aldım ki, başın diye bir kuruş gibi, yüzlerinin ilişi de, hop bak, su gavuşu geldi. Ben su dedim, lakin su olmaz eken. O şey, organizmde nuhayetle teşlendirici, organizmde vakıvat kurucu, yürekte 100-150 faiz kuvvet verici. Xo'sh, bizga aytgan aytishingiz bo'yicha siz bizdagi dard yo'q kasallarni davolash yo'llarini ulardan so'rab kelgansiz. Albatta. Xo'p, u yerga borgandan keyin ularni bizda prezident hisoblansa, ularda podshoh ekan. Ularda tuman hokimi, viloyat hokimi degan hokimlar yo'q ekan. Bitta boshqaradigan nima? Bizda mahalla komiteti bo'ladigan bo'lsa, ularda ham mahalla komitet bor ekan. Faqat boshqarib turadigan podshoh ekan. Ana shu podshoh 3 kishi bitta nimada, mana bizda bitta bo'ladigan bo'lsa, ularda 3 ta. 3 ta podshoh meni nimaga stoliga taklif qildi, xonasiga. Shunda bir ayol kishi bizga o'xshagan mana kompyuterlarimiz bor-a. Ash kompyuterlarda shunday nima qilganda qarab turibman men. Endi kompyuter ham 8 metr kattaligi. Televizorga o'xshagan narsa. Shunday bosganda podshoh bittasi aytdiki, "Aka dedi, nimaga qarang?" dedi. Qarasam men rasm turibdi. Keyin maligini ko'rib, men ham qandir kulgi keldi. So'ng aka biz sizni butunlay mana shu yerda qolishingizga nima qilamiz? Nima deysiz desa, yo'q. Men o'zim vatan o'tgan safar ham o'zim vatanimga ketaman deganman. Bu safar ham shunday. Lekin nima gaplaringiz bo'lsa, aytasiz, o'zimizni podshohimizga yetkazaman degandan keyin, xo'p, biz sizga mana shunday topshiriqni beramiz. Mana shu narsalar, kasallarmi, boshqa narsalarmi, butun insoniylik nuqtai nazarida sizga aytamiz, ashlarda o'sha vataningizga borib targ'ibot qilasiz. Xo'p, dedim. Shunda mana shu nimalarda kompyuterlarni bosib-bosib biz o'zbek ayollarini ko'rsatyapti. Mana bu ayol dedi. Haliga isitma sovutma deydi bizni qurib nimada, ha? Ana shu isitma sovutma qilingan. Bu tug'sa ham nogiron tug'adi. Chunki o'sha muddat ichida 4 oymi, 5 oymi, boring 6 oymi shuning ichida agar o'sha ilmi amal qilingan ayol o'z vaqtida mollaga borib o'sha qaytarmalarini qilmasa dedi, u ayol ichida qoladi. Ana shu qolgan ilmi amal bolaga ta'sir qiladi dedi. Bola tug'ilgandan keyin nogiron. O'sha ayol kimligini bilasizmi? Ana shu kompyuterda turibdi shu ayol. Yo'q, siz o'sha ayolni ko'rsangiz taniysizmi? Men albatta taniyman. Uni peshonasida peshonasiga tamga urib qo'yilgan. Tamga o'sha men hali yana ko'p narsa bor, bitta narsa aytay. Jannatni 3-chi darvozasiga borganimizda bizga mana shu yerdagi odamlarni peshonasiga nima Alloh taolo yozgan bo'lsa, shuni ko'ra olish imkoniyatiga ega qilgan. Imkoniyatiga ega qilgan. Masalan, misol olaylik, yo mana bu odamni, yo sizni peshonangizni shunday bir surtib tashlagandan keyin peshonangizga Alloh taolo nimani yozgan bo'lsa, shuni ko'rsatdi. Ya'ni biz 3-chi ko'zimizni ochib qo'ydik jannatda. Shuni shu orqali mana peshonangizdagi tamg'a orqali kelajakda nima bo'lishligini biz 3-chi ko'zimiz ochiq bo'lgani uchun boshimizda, ikki yelkamizda bo'lgan farishtalar hammasini qulog'imizga aytib turadi.
bedavo kasallikka chalingan kasallarga qanday shifolar bor? Aynan o'sha kasallik bo'lgan chalingan odam qaysi? Agar bor debda kasalni aytadigan, mana nogiron bo'lib tug'ildi yo oyog'i. O'sha tuqqan ayolda tuqqan ayol nogiron bo'lib tug'ildi. Yo qo'li ishlamayapti, yo beli ishlamayapti, kallasi ishlamayapti, yo ko'zi bu yoqqa tashlangan. Bu shunaqangi bor, ha? Ana shuni uni 40-yilda bo'ladigan 40-yilda bo'ladigan nima bo'ladi bizda? Odamlarni 300 yil yashash imkoniyatiga yaratuvchi. Mana aziz do'stlar, videoda ko'rdinglar, sizlarga maslahatim tunda yolg'iz yurmanglar. Mana bu yog'iga qish kelyapti. Ko'chada odam ham oz bo'ladi. Shuning uchun o'zga sayyoralarni qopqoniga tushmaslik uchun tunda yolg'iz yurmanglar. Sizlar bilan Shoh Ergashev bo'ldi. Imkon TV kanalini kuzatishda davom eting. Keyingi bloklarda ko'rishguncha xayr.